Purify lineykasidan Restructure sochlarni intensiv tiklovchi parvarish. Restructure bu bitta ampulada intensiv davolash usuli bo'lib, mo'rtlashgan, chuqur shikastlangan sochlarni chuqur tiklovchi yokida ximik muolajalardan qiynalgan, fen, issiq instrumentlardan shikastlangan sochlarni tabiiy elastikligini qaytaradi. Tarkibi provitamin B5 bilan boyitilgan, barcha soch turlariga to'g'ri keladi. Har bosh yuvilganda ishlatilishi mumkin, sochni og'irlashtirmaydi, aksincha, tiklanishi tezlashadi. Losyondan foydalanish tartibi: shampundan so'ng sochdagi ortiqcha namlikni olamiz va shunday qulay dozator bor bizni korobkadan. Demak, bitta losyonimiz bir marta foydalanishga yetadi. Shunday qulay dozatorni qopqog'ini yechib ulaymiz va sochni uzunligi bilan sepamiz, taraymiz va issiq термошапка da 10-15 daqiqaga qoldiramiz. Restructure losyonini yana bir muhim xususiyati: ekspress soch tiklash vazifasini ham bajaradi. Sochni ochartirganingizdan keyin, ya'ni bo'yashdan oldin losyonlarimizni surib qo'yamiz, 10 daqiqaga qoldiramiz va darhol sochlarni tiklashga yordam beradi. Birinchi muolajani o'zidayoq natijani sezasiz, lekin biz tavsiya etamiz kamida uchta muolaja qabul qilishingizni. Sababi mana shu muolajadan so'ng sochingizni tiklanishi, sochingiz yumshoqligi, sochingizni yaltirashi va elastikligi uzoq muddatga chidamli bo'ladi. Korobkada 12 ta losyon mavjud, har biri 10 milligramm hajmga ega. Va Restructure bizning lineykada yana qo'shimcha yo'nalishlar mavjud. Bu липидный maska Ultra va yuvilmaydigan термозащита Leave-in. Purify Ultra липидный maskasi tarkibida mafura, shi yog'i sochga intensiv ta'sir ko'rsatadi va chuqur tiklaydi. Judayam chuqur shikastlangan, sinishga moyil, rezinka holatiga kelib qolgan sochlarga esa losyonimizni Ultra липидный maskasi bilan birga ishlatishni tavsiya qilamiz. Purify Leave-in spreyi yuvilmaydigan sprey issiq instrumentlardan sochni himoya qiladi, sochni yumshoq taralishiga yordam beradi, sochga intensiv ta'sir ko'rsatib, namligini saqlab turadi. Hajmi 300 millilitr, barcha soch tipiga to'g'ri keladi. Soch ukladkasidan oldin foydalanadi. Italiya brendi Coralning Purify lineykasidagi sochni chuqur tiklovchi muolajasini barchangizga tavsiya qilamiz.